10-o'git. Maqtovning ichiga berkingan so'z bor. Ichingdan olamga boqqan bir ko'z bor. Maqtovning ma'nosi ushbu gap ekan, meni olqishlanglar, sevinglar degan. Sharh. Maqtovning zamirida ulug'lash mazmuni yotadi. Ulug' ko'rilgan, izzat qilingan maqtaladi. Inson maqtalsa ham, biror buyumga olqish yog'dirsa ham, mohiyatida ulug'lash va aziz ko'rish bor. Odamning nafsida men afzalman, men yaxshiman degan da'vo yashaydi. Bu da'vo boshqalar tuban, boshqalar pastda degan ishonch ustiga quriladi. O'zgalarni o'zidan quyida, o'zini balandda ko'rish oqibatida maqtanishga moyillik paydo bo'ladi. Kimni sevsang, uni maqtaysan. Sevmasang, maqtamaysan. Maqtanish nafsini o'zini sevish alomatidir. Insonda maqtanishga asos bormi? Aql va tafakkur odilona nazar solsa, odam bolasida maqtanish uchun mutlaqo asos yo'q. Chunki inson vujudi chiroyi, kuchi bilan maqtansa, ertaga vujud qariydi, chiroy ketadi, kuch zaiflikka almashadi. Inson ilm bilan maqtansa, keksaysa, tili so'zdan, quloq sasdan, qo'l harakatdan qolsa, ilmini namoyon etish imkonidan ayriladi. Boylik bilan maqtansa, bir qancha vaqtdan so'ng boylik boshqalar qo'liga o'tadi. Inson yog'och otda so'nggi manzil sari yo'lga tushadi. Ya'ni maqtanishga asos ko'rilgan hamma narsa o'tkinchi va putur topguvchidir. Undan ham qizig'i shuki, insonni havolantirgan narsalar maqtanishga undagan ne'matlarning hech biri unga oid emas. Hammasi unga berilgan kabi albatta olib qo'ygay. Qo'ldan ketadigan va qolishi boqiy bo'lmagan narsalar iftixorga arziydimi? Deylik, inson maqtaldi, ulug'landi, hamma uni boshiga ko'tardi. Bu unga nima beradi? Ich-ichidan o'zini vaqtincha ulug' deb his etishni hosil etadi. Birgina tish og'rig'i hamma ne'matlarni ko'ngildan haydab yuborishga qodir. Birgina peshob chiqmasligi olamni ko'zga tor qiladi. Maqtov insonning yemishi emas. Maqtov oshqozonga sig'maydi. Maqtov toshdek og'ir, shamolday tutib bo'lmas, ro'yodek qo'lga kelmas narsadir. Maqtov aslo zavol bilmas, mangu mag'lub bo'lmas, hamma narsani biluvchi, hech kimga zulm etmaydigan eng odil va eng rahimli zotning bus-butun mulkidir. Ojiz odamzodning maqtanishi u zotning mulkiga tajovuz etmoq, balki men ham xudoman degan so'zning boshqacha ifodasidir. Do'stim, hech qachon maqtanmaslik haqiqiy er-yigitning sifatidir. Ichida ham o'zini maqtamaslik kabi noyob va go'zal xulqi yo'q. Maqtangan betayindir. Maqtanchoqlik obro'sizlarning ishi. Maqtovga aldanish ahmoqlik belgisi. Er-yigit, agar seni maqtasalar, astag'firulloh de. Menda yo'q sifatni bor deb o'ylashayapti. Men unday emasman-ku, Allohim kechir deb ayt. Maqtovchiga koshki siz aytgandek bo'lsak, Allohim shu sifatlarni bizga ham nasib etsin de. Do'stim, sevganingni beixtiyor maqtaysan. Seni sevganlar seni maqtaydilar. Balki bu ishqning bir izhoridir. Alloh seni sevikli qilib qo'yganiga shukr qil va muhabbat ularni shunday so'zni ayttirayotganiga iqror bo'l. Men maqtovga loyiqman degan xayoldan qoch va istig'for de. Er-yigit, maqtanma,
Maqtanish go'daklarga xosdir. Go'dak bo'lma. Ulug'lik yaxshidir. Go'dak tafakkuri va zehniyatida qolganlar buyuk ishlarga aslo erishmagaylar. Ularning qurganlari qumdan uy, o'ynaganlari o'yinchoq ulov xolos. Maqtanma. Maqtovga aldanma va maqtovga loyiq yagona zotni tinimsiz maqta.